Jungli changalzorlar insonlarga qo'rqinchli maskan ekanligi tarixdan ayon. Bu bizni changalzorni yo'qolgan shaharlarni o'rganishdan to'xtata olmagan. Hatto shov-shuv bo'lgan xazinalar ham. Biroq oxirgi paytlarda dunyo toraygandek go'yo. Xaritaga barcha hududlar tushirilgan bo'lsa-da, ularni sun'iy yo'ldoshdan turib kuzatish mumkin. Lekin hanuz jungli changalzorlari sirli bo'lib qolmoqda. Chunki katta hududlar, qabilalar, g'aroyib mahluqotlar jumboqligicha qolgan. Demak, assalomu alaykum, tomosha qilayotganingiz bu Fakt kanali. Amazoniya aylanmasi. Butun Braziliya Amazoniyasida bir qancha aylanasimon chuqurliklar mavjud. Bu aylanalar hatto tropik o'rmonlarda ham vujudga kelgan bo'lib, sirlarga boy. Arxeologlar fikricha bu joylar yer osti qabrlar yoki himoya qurilmasi bo'lganmikin deb o'ylashadi. Yana shunday farazlar ham bor. Bu joy birinchi insonlar tomonidan qurilgan. Qadimgi odamlar qurish uchun qayerdan kerakli asbob-uskunalar olishgan? Bu savol esa javobsiz qolmoqda. Mari Coxe. Mari Coxe bu Janubiy Amerika changalzorining maymunsimon maxluqidir. Bu mavjudotlarning bo'yi 3-7 metrlar chamasi. Aqlsiz ko'rinsa-da, ular juda aqlli bo'lib, kamondan yoyni ota olganlar. Ma'lumotlarga ko'ra, ular qabila-qabila bo'lib, qishloqlarda istiqomat qilganlar. Britaniyalik squad polkovnik Pirsevelli ular bilan birinchi marta Janubiy Amerika junglisida u yerlarni xaritasini tuzayotgan vaqtda to'qnashgan. Ular o'ta yungli edilar. Shimoliy Maksubi qabilalari shimol tarafida yashar edilar. Ular hayvonlar singari nar tortib, insonlarga nafratli yovga qaragandek qarardilar. Polkovnik o'zining yo'qolgan yo'llar, yo'qotilgan shahar kitobida maxluqlar qanday qilib tashlanib qolgan haqida hikoya qilgan edi. Ularni qishloqqa yaqinlashmoqchi bo'lganlarida ular birdan tashlangan va faqat quroldan o'q uzishgandagina ular vahimaga tushib qochib qolishgan. 1925-yili Fosse o'z odamlar bilan yo'qolgan shaharlarni izlab chiqqan ekspeditsiyasi vaqtida mahalliy qabilalar tomonidan o'ldirilgan yoki ochlikdan o'lganlar. Ba'zi bir fikrlarga ko'ra, Mari Coxe'lar tomonidan o'ldirilgan deyiladi. Bu ma'lumotlarning isboti haligacha ma'lum emas. Sentinelistlar. Sentinellar dunyodagi eng chekka mashhur qabila a'zolaridir. Ular Hind okeanining shimoliy Sentinel orolida yashovchilardir. 60 mingdan ziyod shu yerda kun kechirib kelayotgan qabila g'arb dunyosiga eshiklarini ochgisi kelmaydi. Shunday ma'lumotlar ham borki, yaqinlashgan odamni o'ldirishgan va tushunarsiz tilda o'rganishga kelgan guruhlarni ham yo'llariga yo'latmay, yoylar, nayzalar yordamida haydaganlar. Taxminlarga ko'ra, ular 500 kishidan oshmagan, biroq juda ham yaxshi hayot kechirar edilar. Tashqi ko'rinishdan sog'lom bu mavjudotlar temir asboblardan foydalanganlar. Bir ma'lumot sirliligicha qolmoqda. Bu qabila 2004-yil yuz bergan dahshatli sunamida qanday tirik qolgan? Bu dahshat Andaman orollarini butunlay suv yuvib ketgan edi. Bu qabila suv ostida qoldi deyilgan hatto. Chunki tsunami to'g'ri shu qabila yashayotgan hudud tomon harakatlangan edi. Tabiat hodisasidan so'ng vertolyot o'lik hududni tekshirayotgan paytda junglidan nayzali sentinel chiqib, bu hududni tezroq ketishni harakatlari bilan tushuntirgan. Hayron qoladigan joyi, aynan shu sunami millionlab rivojlangan insonlarni hayotiga zomin bo'lgan edi. Sentinel odamlari hech qanday yordamsiz bu dahshatli hodisani yengib o'tib tirik qolishga muvaffaq bo'lishgan. Bu narsa doim sir bo'lib qoladiganga o'xshaydi, chunki hech kimni ularga yaqinlashishiga izin yo'q. Qadimgi tosh doiralar. Kostarikaning changalzorlarida yuzlab dumaloq toshlar yastanib yotadi. Katta toshlar sferalar achishlaricha eramizdan avvalgi insonlar tomonidan uzoq yillar davomida yasalgan emish. Hanuz arxeolog olimlar bosh qotiradilar. Nima uchun bu toshlar shu joyda va qanday yasalgan? Dum-dumaloq bo'lgan sharlarning diametri 2,5 metrni tashkil qiladi. Ular diniy marosimlar uchun yasalgan degan farazlar ham mavjud, ammo bu nazariya tasdiqlanishi uchun isbotlar yetarli emas. Hozirgi kunda sirliligicha qolmoqda. Qadimgi odamlar qanday qilib oddiy ish qurollari bilan dumaloq toshlarni yasaganlar va tepalikka olib chiqqanlar? Qalin daraxtli jungli o'rmonlardan o'tib, yasalgan toshlar uchun xomashyo yaqin bir necha kilometr atrofida ham uchramas ekan.
Qaynar daryo. Priva Amazonkasining qoq markazida qaynab yotgan daryo bor. Suvga tushgan narsa o'ladi, sababi daryo suvining harorati Selsiy bo'yicha 93 daraja ekan. Tez-tez daryo ustiga bug'lar chiqar ekan. Bu hodisani ham isboti yo'q, faqat farazlar bor. Balki biron bir yerni kavlab foydali qazilmalarni topadigan kompaniyalarning birontasi yerni geometral tizimiga putur yetkazganmikan? Yer qaridan gazlarni yer ustiga chiqishiga sharoit yaratib, shu holatni yuzaga keltirgan bo'lsa ajabmas. Shu yerlik aholi bu joylarni qandaydir ilohiy kuchga ega deb bilishadi. Ular vaqti-vaqti bilan bu yerda qo'shiq aytib, duolar qilish uchun yig'ilib turishadi. Qaynar daryo va uning ko'rinishidagi hikoya chinakamiga hayrat omuz. Yo'qolgan gigantlar shahri. 2012-yil Ekvadorning quyuq o'rmonlarida yo'qolgan shahar topilgan. Bu g'aroyib shahar Bahaybatlar shahri deb mashhur edi. Izlovchilar guruhini joni yaxshi biladigan mahalliy odamlar ham kuzatib borishdi. Ularning iymoni komil edi bu shahar borligiga va ular birinchi kompleks qurilmalarini uchratdilar. Bu qurilmalar ichida eng katta piramida ajoyib bo'lib, 79 metr balandlikka ega edi. Kengligi esa 78 metrni tashkil etardi. Piramidaning yuqori cho'qqisida esa silliqqina tosh joylashtirilgandi. Xuddi mana shu tosh qurbonlik qilish uchun qurbongoh edi. Mana shu qurilmalarning mahobati uning nomi berilishiga sabab bo'ldi. Hamda ko'plab arxeologlarni o'ylashga majbur qiladi. Bu joylarda qachonlardir baqaybat odamlar yashaganiga. Ko'pchilik esa bunga ishonmaydilar ham. U yerdan topilgan binolar, artefaktlar shunaqangi katta hajmda ediki, bunday uskunalarni faqat baqaybat, gigant insonlargina foydalana olgan. Anosha shaharini topgan komanda bu asbob-uskunalarni taqdim etilgan ma'lumotlarni isboti deb ta'kidlashmoqdaki, qadim-qadim zamonlarda yer yuzida baqaybat odamlar yashaganlar deb. O'tgan asrning 50-yillarida Gvatemala changalzorlarida juda katta hajmdagi tosh kalla topilgan. Yuzi juda katta bo'lib, ingichka lablari va katta burni to'g'ri osmonga qaratilgandi. Bu yuzning tuzilishi Kavkazlarning yuz tuzilishiga mansubligi hayratga soladi. Hech qanday asarda o'sha vaqtlarda Kavkazliklar bilan aloqalar haqida aytilmagan. Bir necha yillar o'tibgina falsafa doktori Oskar Pedelia qadimgi tarix havaskorlari bilan birgalikda bu tosh davlatga qarshi isyonchilarni o'q otib o'rganish nishoni bo'lib xizmat qilib kelgan deb fikr bildirishdi. Yaqinda Maya sillari hujjatli film mualliflari ana o'sha kalla haqida eslab bu o'zga sayyoraliklar bilan qadimgi sivilizatsiyan aloqasi bo'lgan degan fikrni aytishdi. Suratga olish vaqtida Gvatemala arxeolog bilan intervyuda bu haykal hech qanday Mayaga yoki ispan sivilizatsiyasi davriga bog'liq emas. U qandaydir oliy bilimlarga ega sivilizatsiyasi tarafidan barpo etilgan. Bizni sayyoramizda boshqa shunga o'xshash artefakt yo'q. Bu kalla shuncha savollarga sabab bo'ldi. Qanaqa qilib va qanday u yerda paydo bo'lganiga, kim uni barpo etdi? Bu savollarga biz hech qachon javob topa olmaymiz deb ta'kidladi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan qiziqarli ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.